بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربمز إلهمز معبودمز الله سبحانه وتعالى حمد وصلالر بولسن وسيكلي سيمني بأمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يكوب صلواتلر وسلاملر بولسن. معما وكلش موچليلردن خلانوچ آيلالر ناملي درسمزي دوام اتترامز. Alloh subhanahu va taoloning fazli marhamati bilan oilalarimizdagi muammolar va unga yechimlar qanday bo'ladi, shularni Alloh taolo bildirganicha, Alloh taolo qodir qilganicha o'rganib kelyapmiz. Oilalarimizni isloh qilishlik bu islohot yo'lini, jamiyatni, insonlarni salohiyatli, muslih, solih bo'lishligini asosiy omilidir. Oilani birinchi o'rinda isloh qilishlik kerak, oilada chiroyli muhit vujudga kelishligi kerak. Buni kim amalga oshiradi? Albatta, birinchi o'rinda ota-onalar. Ota-onalar buni amalga oshiradi. Va yosh katta insonlar, oiladagi buvilar, bobolar, opoqilar, enalar, ya'ni katta insonlar bu narsaga e'tibor berishligi kerak. Chunki ular hayotni ko'rdi. Ularga uzr yo'q. Xato qilishlikka, noto'g'ri ishlarni qilishlikka uzr yo'q bo'ldi. Chunki ular yashadi. Insonlarga nima manfaat olib kelishligini va insonlarga nima narsa zarar olib kelishligini ular ko'rib bildi. Ilm bilan bilmagan bo'lsa ham tajriba bilan bildi. Shu sababdan oiladagi mas'ul, javobgar shaxslar bular birinchisi ota-onalar. Uydagi, oiladagi muammolarni, kelishmovchiliklarni, ixtiloflarni, nizolarni, talashib-tortishuv, urush-janjal bularni bartaraf qilishlikka eng asosiy sababchi mas'ul insonlar ota-onalar. Ota-onalar o'zini davrini bajarishligi kerak, o'zini o'rnini bajarishligi kerak. Ota-ona faqat uni vazifasi farzandlarni dunyoga keltirib qo'yishlik emas, yoki ularni uylab, uyli joyli qilib qo'yishlik emas, balki uni vazifasi ularga odob, axloq, din, Allohga bo'lgan ibodat, aqida, mana bu narsalarni o'rgatishlik. Ya'ni diniga taalluqli bo'lgan, uni e'tiqodiga, ertaga o'lgandan keyingi abadiy hayotda, uxroviy hayotida uni saodatiga, uni baxtiga taalluqli bo'lgan amallarni unga o'rgatishlik. Mana bu ota-onaning eng asosiy vazifasi. Jamiyatdagi muammolarni bartaraf qiluvchi omil ham shu. Insonlar buni yashadi, ko'rdi. Mana jamiyatimizda qancha muammolar bor. Ota bilan farzandni janjali, kelin bilan qaynonani yoki qaynotani janjali yoki er-xotinni urush janjali, qo'ni-qo'shnilar bilan urush janjal, aka-ukalar bir-biri bilan, opa-singillar bir-birini bolasini yomonlab, o'zini bolasini tarafini olib, o'vsinlarni urishligi, har xil holatlar. Qarang, har xil muammolar, har xil kelishmovchiliklar. Bularni barchasini asliga qarang, ularni kelib chiqayotgan omili, sababi bu o'zini dini, shariati, Alloh taoloning buyruqlariga amal qilmaslik. Islomidan, o'zini dinidan uzoqda yashashlik. Musulmonman deydi, musulmonman deydi, mu'minman deydi, alhamdulillah, islom dinidaman deydi, lekin islom diniga amal qilmaydi. Lekin mu'minlik talab qilgan, musulmonlik talab qilgan amallarni qilmaydi. Bularga e'tiborsiz, e'tibor bermaydi. Bundan keyin qanday isloq bo'ladi? Oilalar qanday isloq bo'ladi? Isloq qilishlikka harakat qilinadi, isloq qilishlikka harakat qilinadi, lekin islohni eshigidan kirilmaydi. Islohni eshigini topolmaydi odamlar. Oldida oson ochiladigan eshik turibdi. Ruchkasini mine burasa kirib ketadi. Lekin yopiq bo'lgan devorga o'zini uraveradi, borib uraveradi, uraveradi, u devor qaytarib yuboraveradi, qaytarib yuboraveradi, kira olmaydi u. Un chunki u to'siq, to'siq yopiq turibdi. Unga har qancha urilsa ham borib o'sha g'ishlarga urilaveradi. Yoki temir bo'lsa temirga urilaveradi. U kira olmaydi, hech qachon kira olmaydi. Islohot yo'liga kira olmaydi. Chunki u eshigidan yurmayapti. Isloq qilaylik deydi, kelin bilan farzandimizning o'rtasini isloq qilaylik. O'sinlarni o'rtasini isloq qilaylik, kelin bilan qayna-qaynota ularni o'rtasini isloq qilaylik, yaxshi yashasin deydi, lekin eshigidan kirmaydi. O'zini joydan kirmaydi. Oson eshigi turibdi, oldida turibdi, ko'rinib turibdi. Uni ruchkasini ozgina ezaydigan bo'lsa, buraydigan bo'lsa kirib ketadi, lekin o'shani topolmayapti. Oson yo'lni topolmayapti. Qalardandir, kimlardandir o'zini hayotida o'ziga o'rnak bo'la olmaydigan, oilasiga o'rnak bo'la olmaydigan insonlardan o'zlariga isloq yo'lini izlab yuribdi. Kinolardan izlaydimi, artistlardan izlaydimi, aktyorlardan, san'atkorlardan, qo'shiqchilardan va hokazo
oilasida o'ziga o'rnak bo'la olmaydigan insonlardan istab yuradi. Bu odam hech qachon islohot yo'lini eshigidan kira olmaydi. Uni eshigi, yagona eshigi bizlarni yaratgan, bizlar nimaga muhtojmiz? Bizlarni nima isloq qiladi? Bizlarni nima to'g'rilaydi? Bularni barchasini biluvchi zot Alloh subhanahu va taolo buyurgan tomondan kirishlik, ya'ni Allohning shariatiga kirishlik. Alloh taolo bu shariatini juda oson qilib qo'ygan, juda yengil qilib qo'ygan. Alloh taolo shariatini yengil qilib, oson qilib Alloh taolo bizlarga nozil qildi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bu'istu bil hanifiyati samha. To'g'ri va yengil, oson din bilan yuborildim dedilar. Og'irlik yo'q, mashaqqat yo'q, kulfat yo'q, qiyinchilik yo'q bu dinimizda. La yukallifullohu nafsan illa wus'aha. Alloh taolo bir jonga, nafsga toqatidan ortiqcha narsani yuklamaydi, toqati yetmaydigan narsaga uni buyurmaydi. Alloh taolo bandani yaratdi, Alloh taolo bandani jasadi, a'zolari nimaga qodir, nimaga qodir emas, nimani qila oladi, nimani qila olmaydi, bularni biladi Alloh taolo. Oddiy misol, inson bir narsani yasasa, bir narsani ijod qilsa, shu narsa nimaga muhtoj, nima narsa buzadi, nima narsa to'g'rilaydi, shu narsani biladi. Walillahil masalul a'la. Alloh subhanahu va taologa oliy misollar bor. Alloh subhanahu va taolo banda nimaga muhtoj buni yaxshi biladi. Banda o'zi bilmaydi. Bandani isloq qiluvchi yo'llarni Alloh taolo biladi, chunki Alloh taolo bizni yaratdi. Biz turli xil tomonlardan, turli xil yo'llardan islohot yo'llarini izlab, qiynanib, og'ir holatga tushib qolmasligimiz uchun Alloh subhanahu va taolo bizlarga qiyinchilikni xohlamaganligi uchun oson o'zini shariatiga dalolat qilib qo'ydi. Shariatiga kiradigan bo'lsak, shariat eshigidan kiradigan bo'lsak, muammolar ko'tariladi. Barcha muammolar ko'tariladi. Istisnosiz hamma muammolar ko'tariladi. Modomiki odamlar shariatiga amal qilsa. Qancha asrlar musulmonlar o'zini shariatiga amal qilib, muammolardan uzoqda yashadi. To'g'ri, muammolar bo'ladi, lekin muammolarga yechim topasiz. Shariatda inson degani, musulmon degani, mu'min degani farishta gunohsiz, xatosiz, muammoga kelishmovchiligiga kirmaydi degani emas. Albatta kiradi inson. Kullu bani adam xatoun. Barcha inson bolasi xatokor va xayrul xatoin at-tawwabun. Xatokorlardan eng yaxshi tavba qiluvchilar, ya'ni diniga qaytuvchilar. Diniga, ya'ni islohot yo'liga, isloq qilishning yo'liga qaytuvchilar. Bular mana shular yaxshi insonlar. Inson kiradi muammoga, lekin shariatga qaytadigan bo'lsa, shariat ko'rsatmalarini ushlaydigan bo'lsa, shariat yo'naltirgan yo'llarga yuradigan bo'lsa, u muammolarni bartaraf qiladi. Kelishmovchiliklarni bartaraf qiladi. Islomiga, diniga amal qilib yashagan, shuncha asrlar yashab kelgan musulmonlar bu kelishmovchiliklarni bartaraf qilib, ularni ko'tarib, isloq qilib yashab kelgan. Hozirgi kunga kelib odamlar oson shariat eshigi turganda, shariat eshigidan kirmasdan boshqa yo'llarga, boshqa tomonlarga, g'arbga qarab ketadi. Birini qarasiz, biri Amerikaga qarab ketadi, o'shalarga moyil, o'shalardan islohot yo'llarini izlaydi, o'shalar tuzatadi bizni deydi, chunki ular rivojlangan deydi. Shunga o'xshash odamlar boshqa yo'llardan izlayapti. Boshqa yo'llardan izlaganligi uchun o'zini diniga, shariatiga, Robbisini ko'rsatmalariga amal qilmaganligi uchun odamlar tobora buzuqlikda, yomonlikda, ma'siyatda kuchayib boryapti. Alloh saqlasin. Kuchayib boryapti. Jamiyatdagi tuzalishning kamayib boryapti. Islohot yo'llari kamayib boryapti. Yildan yilga ajrimlar, ajralishlar ko'payib boryapti. O'tgan yilga nisbatan bu yilgi ajrim ko'p. O'tgan yilga nisbatan bu yilgi muammolar oiladagi, oilani ichidagi muammolar, urush janjallar ko'p. Qarang, bu nimani bildiradi? Odamlar o'zini diniga amal qilmayapti. Robbisini yo'naltirgan ko'rsatmalarini ushlamayapti. Shuning uchun shunaqa muammolarda yashayapti. Bu muammolarda davom etaveradi, bu muammolarda davom etaveradi agar diniga qaytmasa. Diniga qaytmasa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hadislari bor. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihi. Sizlarning ichlaringizda ikkita narsani qoldirib ketyapti. Agar bu ikki narsani ushlasalaring hech qachon adashmaysizlar. Qarang, hech qachon buzilmaysizlar, hech qachon adashmaysizlar, hech qachon yomonlik tomon ketib qolmaysizlar. Nimadilar bu ikkita narsa nima? O'ylanglar, nima bu? G'arb faylasuflarining yo'liga yurishlikmi? Amerikani ko'rsatmalarini ushlashlikmi? Yoki Rossiyani chaqirgan narsalariga ergashlikmi? Yoki sharqshunoslarni yo'naltirgan yo'llanmalarini ushlashlikmi? Nima? Hozirgi odamlar aytayotgan, men psixologman deb g'arb tomon odamlarni undayotgan, g'arbga chaqirayotgan odamlar kabi shularga chaqirdilarmi Rasululloh? Yo'q, aslo. Chunki ular isloq qila olmaydi, o'zini isloq qila olmagan boshqani isloq qiladi. G'arb o'zini isloq qila olmasdan yotibdi-yu. Hamma yo'q LGBTga bosyapti. Hamma yo'q bir jinslik bo'lib ketyapti. Hamma yo'qda fahsh munkar, zino, oilani buzishlik bemalol xotirjam.
uni erkinligi, hurriyati. Xohlasa ayol zino qiladi xohlagani bilan, xohlasa er xohlagani bilan zino qiladi, xohlasa LGBT bo'lib ketadi. Yaqinda bir oilani hayotini o'qib qoldim. Bir oila bo'lgan 20 yil yashashgan. O'rtada 3ta farzand bor. 20 yil mobaynida xotini erini LGBT ekanligini bilmagan. Ya'ni Lut qavmini ishini qilib yurganligini bilmagan. Va shu vaqt mobaynida er ham xotinni shunaqa ekanligini bilmagan. Qarang, 20 yil yashagan. Hayot shunday. Shunaqa hayotda yashayotgan, shuni isloq qila olmayotgan, fitratdan chiqib ketgan odamlar o'sha joydan psixologni o'rgandim, psixologman men, g'arbshunosman, sharqshunosman men deb o'shalarni tomon o'shalarga undayotgan, o'shalarga harakat qilayotgan, o'shalardan men deyotgan odamlar bizni isloq qiladimi? Odamlarni isloq qiladi. Odamlarni buzib yubordi-ku, odamlar rasvos chiqib ketdi-ku. LGBT bo'lib, boshqa narsa bo'lib, fahsh munkar, hatto o'zini hayvonlarga o'xshatish, o'zini shaytonga o'xshatish, qulog'ini kesish, burnini kesish, tilini kesish, hattoki avratini o'zgartirish. Allohim usta. Shular isloq qiladi. Abadan bular hech qachon isloq qilinmaydi. Bular hech qachon isloq qilinmaydi. Musulmonlarning oldida ularni isloq qiluvchi asoslar bor. Oson va yengil. Unga amal qilishlik juda qulay. Shuni ushlasa keyin musulmonlar isloq bo'ladi. Bo'lmasa hech qachon ular isloq bo'lmaydi. Hech qachon jamiyat tuzalmaydi. Hech qachon odamlar isloq bo'lmaydi. Jamiyat buzilib boraveradi. Odamlar buzilib ketaveradi. Yomonlik tomon harakat qilib ketaveradi. Ota bu o'g'li bilan urushadi, o'g'il otani uradi, aka-uka bir-birini o'ldiradi, qaynakelin bir-biri bilan urushadi, janjal, to'palang, urush. Bu narsalardan hech qachon oilalar chiqmaydi. Uylar bu narsadan hech qachon xoli bo'lmaydi. Agar dini ko'rsatgan ko'rsatmalarni ushlamaydigan bo'lsa. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizlar adashmaysizlar, bu ikkisini ushlasalaring dedilar. Nima dedilar bu ikkisi? Kitobulloh va sunnatur rasul. Allohning kitobi va Rasulullohning sunnatlari, Rasulullohning siyratlari. Allohning kitobi Qur'oni Karim. Qur'oni Karim barcha musulmonning uyida bor. O'qimasa ham, takchalarda tursa ham uyida bor. Hammaning uyida bor. Barcha musulmonning Qur'oni Karim bo'lmagan musulmon oila, musulmon xonadon topilmasa kerak. Hamma uyda Qur'oni Karim bor. Lekin bu Qur'oni Karimni tushunmaydi. Qur'oni Karim nimaga chaqiryapti? Qur'oni Karim nimadan qaytaryapti? Bu narsani bilmaydi. Bu uchun nozil bo'lmadi Qur'oni Karim. Qur'oni Karim bizlarga hayot yo'li bo'lishining uchun nozil bo'ldi. Alloh taolo shu uchun nozil qildi. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana siyratlari, sunnatlari, hadislari. Ko'p xonadonlarda Imom Buxoriyning sahih Buxoriylari bor. Xususan o'zbek musulmonlarining uylarida topiladi. Yoki Imom Navoiyning Riyoz Solihlari, yoki 40 hadis kitoblari, yoki yana boshqa kitoblar. Bular topiladi. Qarang, mana bular ko'rsatma. Shularni o'qib, shularni o'rganib, shularga amal qilsak, keyin hayotimiz isloq bo'ladi. Bularning sharhlari, bularning tafsirlari, bularga e'tibor bersak, keyin hayotimiz isloq bo'ladi. Boshqa narsa bizni hayotimizni isloq qilmaydi. Boshqa narsadan islohot yo'llarini topa olmaymiz. To'g'ri, dinimiz buyurgan narsalarga ular buyurishligi mumkin. Ba'zi psixologlar chiqadi, ba'zi yana g'arbdan o'sha faylasuflar, g'arbni ba'zi nimalari. Ular to'g'ri, ba'zan dinimiz chaqirgan narsalarga chaqiradi. Dinimiz chaqirgan narsalarga chaqiradigan bo'lsa, albatta ularga e'tibor beriladi, albatta ularni ushlanaveradi. Dinimiz o'sha narsaga yo'naltirganligi uchun. Ular chaqirganligi uchun emas, balki dinimiz o'sha narsaga chaqirganligi uchun. Dinimiz insonga nima yaxshilik, nima foyda bo'lsa, uni hissiy tomoniga, moddiy tomoniga, ma'naviy tomoniga nima foyda bo'lsa, o'sha narsaga buyuradi bizni dinimiz. Va insonga nima zarar bo'lsa, o'sha narsadan qaytaradi. Chunki bu din insonlarga manfaat keltirishning uchun yoki manfaat yo'llarini ochishlik uchun kelgan va insonlardan zararni ko'tarishning uchun yoki zararni kamaytirishning uchun kelgan. Dinning maqsadi shu. Din mana shu narsani maqsad qilgan. Bizi dinimiz, bizi shariatimiz shu narsaga chaqiradi. Odamlardan zararni ko'tarishlikka yoki zararni kamaytirishlikka yoki foydaga chaqirishlikka yoki foyda yo'llarini ochishlikka. Mana bu tomonga bizi dinimiz chaqiradi. Dinimizni ushlasak, inshaalloh najot topamiz. Oiladagi muammolardan, kelishmovchiliklardan yana biri ona yoki ota yoki ulardan biri bir tomonga moyil bo'lishlik. Ya'ni farzandlarga bo'layotgan muomalada, munosabatda bir tomonga moyil bo'lishlik. Ozgina oldin farzand tarbiya darsimizda ham bu narsaga to'xtaldim. Oiladagi muammolardan eng katta muammolarning biri ota-ona bir tomonga moyil bo'lishlik, bir tomonga o'tib olishlik yoki ularning biri bir tomonga o'tib oladi. Ko'pincha bu qaysi holatda ko'rinadi? Kelin bilan o'g'ilni o'rtasida muammo bo'lsa, shunda ko'proq ko'rinadi. Shu holatda ota-ona nima qilishlik kerak? Ya'ni kelinni qaynatasi qanday o'rin tutishligi kerak? O'g'li bilan kelinini o'rtasida kelishmovchilik muammo chiqadigan bo'lsa, o'rta yo'lni ushlashni kerak. Ya'ni adolat bilan turishni kerak. Garchi o'g'lini zarariga bo'lsa ham, o'g'lini ziyoniga bo'lsa ham, qaynata
adolat bilan turishligi kerak. Bizning dinimiz adolatga buyurgan. Bir tomonga moyil bo'lib, bir tomon sizni qarindoshingiz bo'lganligi uchun, o'g'lingiz bo'lganligi uchun, qizingiz bo'lganligi uchun, kiyovingiz bo'lganligi uchun, nabirangiz bo'lganligi uchun, qarindoshingiz bo'lganligi uchun u tomonga moyil bo'lishlikdan dinimiz qaytaradi. Dinimiz adolatga buyuradi. Garchi o'zingizni zararingizga bo'lsa, garchi ota-onangizni zarariga bo'lsa ham, garchi yaqinlaringizni zarariga bo'lsa ham, adolat qilishlikka buyuradi. Shariatimiz adolatga buyuradi. Ko'p muammolar adolatsizlikdan kelib chiqadi. Oiladagi katta muammolardan bu. Bir tomonga o'tib olishning, bir tomonda tarafini olishning. O'g'lining tarafini olaveradi. Doim kelinni yomonlaydi. Kelin san o'zi shunaqasan, san o'zi bunaqasan, seni qattan ham opmizmiz, bilmagan ekanmiz, seni odobing chataq ekan, seni tarbiyang yomon ekan degan tanqidlarni, tanbehlarni, koyishlarni doim kelin eshitadi. Agar kelin haq bo'lsa ham, adolat kelin tomonda bo'lsa ham, lekin o'zini o'g'lini tarafini olib turib, o'zini yaqiniga tarafkashlik qilib adolatsizlik qiladi. Bu muammoni eng katta muammolardan biri. Alloh saqlasin. Ota-onalar oilada doim adolat bilan turishni kerak. Farzandlarga muomalada adolat bilan muomala qilishni kerak. Inson o'zini farzandi, o'zini qizi bir joyga agar beriladigan bo'lsa, uzatiladigan bo'lsa, o'sha joyda unga adolatsizlik qilinishligiga rozi bo'ladimi? Yo'q, rozi bo'lmaydi. Siz qizingizni berdingiz, kuyovga berdingiz. U joyda qizingizga nisbatan adolatsizlik qilinyapti. Yoki opangizga nisbatan, yoki singlingizga nisbatan, ammangiz, xolangiz va hokazo yaqinlaringizdan birini uzatildi, bir joyga berildi. O'sha joyda unga adolatsizlik qilinyapti. Uni haqqi, huquqi poymol qilinyapti. Shunga rozi bo'lasizmi? Har kim o'zini qo'ysin shu o'ringa. Rozi bo'ladimi? Yo'q, hech qachon rozi bo'lmaydi. Shu kabi sizning qo'lingizda omonat bo'lgan kelin ham adolatsizlikka uni ota-onalari, uni yaqinlari unga nisbatan adolatsizlik qilishligingizga rozi bo'lmaydi. Kelin oilaga keldimi? Tamom, u oilani a'zosi. U erini ota-onasiga qiz u. Qiz bo'lib keldi. U otasini tashab keldi, onasini tashab keldi, yaqinlarini tashab keldi. Hamma narsasini tashab sizni uyingizga keldi. Sizni uyingizda yashayman, shu oilaning bir a'zosi bo'laman, shu oilaning farzandlaridan biri bo'laman deb keldi. Tamom, u sizning qizingiz u. O'zingizni qizingizdaqa ko'rishingiz kerak. Ba'zan qizi bilan kelinining o'rtasida muammo kelib chiqadi, kelishmovchilik, janjal to'planadi. Bunda o'zini qizini tarafini oladi. Qaynalar, qaynatalar o'zini qizini tarafini oladi. Qizi nohaq bo'lsa, qizi zolim bo'lsa, qizi adolatsizlik qilayotgan bo'lsa ham qizini tarafini oladi. Bu ham muammolar. Bu juda ham katta muammolar. Bu joyda buni tuzatishnik, adolat yo'liga qaytishnik kerak. Insof yo'liga qaytishnik kerak. O'zini qizini o'sha holatga qo'ysin, ko'rsin. O'zini qiziga shunday muomala qilinishligini bir o'ylab ko'rsin, shu narsada bir tafakkur qilsin. Shunga qarab turib o'zini isloq qilsin, o'zini to'g'rilasin. Kelinni koyiladi, kelinni so'kiladi, kelinga yomonga gapiriladi, qiz oppoq. Garchi ayb qizdan o'tgan bo'lsa ham qiz oppoq. Bu adolatsizlik bu. Keyin kelinni isloq qilishlik to'g'ri, xato qiladi inson. Bo'lib ham yosh kelin bo'lsa, hayot tajribasi yo'q, u bilmaydi, ba'zi narsalarni unutadi, uxlab qolishligi mumkin. Uxlab qolishligining ham bir sabablari bo'ladi ba'zan. Kechroq yotadi, ish ko'p bo'ladi. Bo'lib ham yangi kelinlikda mana shunaqa kamchiliklar bo'ladi. Sizning qizingiz bir joyga kelin bo'lib borganda kamchilik xatolarga yo'l qo'ygandek, yaqinlaringiz yo'l qo'ygandek, bu kelin ham xatoga yo'l qo'yadi. Inson u ham zaif, ayol kishi. Nima bo'lsa ham ayol kishi. O'g'lingiz xatolikka yo'l qo'ymayaptimi? O'zingiz xatolikka yo'l qo'ymayapsizmi? Qancha muammolaringiz bor o'zingiz hayotda? Qancha kamchiliklaringiz bor? Shu kabi bu ham inson xatolikka yo'l qo'yadi. Buni isloq qilishlik, uni koyishlik bilan, unga adolatsizlik qilishlik bilan unga tanbeh berish, sen o'zi bo'lmagansan, sen o'zi yaxshi inson emassan degan so'zlarni aytishlik bilan bo'lmaydi. Bu uni yana ham o'sha yomonlikda davom etishligiga sababchi bo'ladi. Balki uni rag'batlantirishlik, qiziqtirishlik, uni shijoatlantirishlik, unga mehr berishlik, muhabbat berishlik. Mayli qizim, bunda xato qilibsiz, keyingi safar buni qilmaysiz. Keyingi safar e'tiborli bo'lamiz. Yaxshi e'tibor berib turib qilamiz. Deysiz. Shu bilan isloq bo'ladi. Tanbeh bilan, doim koyishlik bilan, doim tanqid qilishlik bilan isloq bo'lmaydi. Inson tabiati uni rag'batlantirishlikni, unga mehr berishlikni, unga samimiy munosabatda bo'lishlikni xohlaydi. Inson tabiati shunaqa. Alloh taolo inson tabiatini shu fitratda yaratgan. Inson uni maqtashlikni xohlaydi. Albatta kamchiliklar aytiladi, nuqsonlar tuzatiladi, faqat uni uslubi chiroyli bo'ladi. Uni to'g'ri chiroyli yo'naltirasiz. Mana bu bilan isloq qilinadi. Bo'lmasa isloq bo'lmaydi. Siz adolatsizlik qilsangiz, bir tomonda tarafini olsangiz, qizingiz bilan kelin urushib qolsa, qizingizni tarafini olsangiz,
o'g'lingiz bilan keliningiz urushib qolsa o'g'lingiz tarafini olsangiz va hokazo o'zingizni yaqinlaringiz tarafini olib bir tomonga moyil bo'lib yoki farzandlaringiz o'rtasida urush janjal bo'lsa kichkina farzandi tarafini olinadi. Bu ham adolatsizlik. Oila qilib chiqib ketishingizda, uy joy qilib chiqib ketishingizda uy, mashina, butun ota-onaning narsasi kichkina farzandga qoladi. Kattalar mehnat qilib, ishlab, qiynanib, joy qilib, uy qilib chiqib ketishni kerak. O'ziga uy topib, yer topib, chekti topib, solib, qurib chiqib ketishni kerak. Hamma ota-onaning boyligi kichkinada qoladi. Bu ham adolatsizlik. Bu ham adolatsizlik. Shariat uni chiroyli qilib, tengma-teng qilib taqsimlashlikka buyurgan. Merosni chiroyli qilib taqsimlashlikka buyurgan. Modomiki u farzand o'zi kichkina farzand o'zi topmaganmi, ota-onasi topganmi? Tamom, ular o'rtada bo'lishni kerak, insof qilishni kerak, adolat qilishni kerak, hadiyada ularga berayotgan hadiyasida adolat qilishni kerak, berayotgan pulida adolat qilishni kerak, yordamida adolat qilishni kerak ota-ona. Shu sababdan bir tomonga moyil bo'ldi. Bu narsani ko'rgandan keyin farzandlarning o'rtasida ham bir-biriga nisbatan bir-birini yomon ko'rish, bir-biriga nisbatan adovat, nafrat, jirkanish degan his tuyg'ular paydo bo'ladi. Keyin aka-ukaning o'rtasi nima bo'ladi? Uziladi. Ba'zan qizlarni mahrum qilinadi. Merosdan qizlarni mahrum qilinadi. Qizlarga berilmaydi. Bo'ldi, u chiqib ketgan, erga tegib ketgan, o'shada nima bo'lsa bo'ldi. Ota-onasini uydan biror bir narsani olishlikka haqqi yo'q. Ota-onasi vafot etgandan keyin ham unga hech narsa berilmaydi, hech narsa tegmaydi. Chunki u go'yoki oilani ichidan, oila a'zolarining ichidan chiqib ketgandek. Shunday muomala qilinadi. Bular oilalardagi muammolar. Bularni bartaraf qilishlik adolatli bo'lgan, to'g'ri bo'lgan dinimizga qaytishlik. Dinimizga qaytishlik. Bolalarning o'rtasida doim adolat bilan muomala qilishlik. Tarafkashlik qilmaslik. Farzandlarning o'rtasida, barcha yaqinlarimizning o'rtasida doim adolat bilan muomala qilishligimiz kerak. Hattoki salaf solihlardan keladiki, ular bolalarning oralarida, hattoki bolalarni quchoqlashlikda ham, hatto bolalarni o'pishlikda ham adolat qilishardi, deyilgan. Salaf solihlarda. Qarang bularning adolatini. Endi u aka-ukaning o'rtasidagi katta ishlarda adolat qilishlik, bu ularning eng katta vazifasi bo'lgan. Uni vojib deb bilgan. Farzandini o'pishlikda, farzandini bag'riga bosib quchoqlashlikda adolat qilayotgan odam katta bundan katta ishlarda albatta adolat qiladi. Shuning uchun ular isloh bo'lgan. Shuning uchun ular garchi iqtisodiy tomondan zaif bo'lsa ham, bir kapada yashasa ham, eski liboslarda, kiyimlarda kiyib yashasa ham, qattiq non yeb, suv ichib yashasa ham ular baxtli insonlar bo'lgan. Juda ham baxtli insonlar. Qalbi xotirjam, qalbida sakinat, mutmain, doim ular xotirjam insonlar bo'lgan. Lekin biz bo'lsak, nimamiz biz? Allohu musta'an. Ham yo'g'imiz bor, lekin baxtni topolmayapmiz. Xotirjamlikni topolmayapmiz. Qalbimizda sakinat yo'q, orom yo'q, rohat yo'q, lazzat yo'q. Dunyoni chekib ketganmiz, muammolarning ichiga botib ketganmiz. Bu muammolardan chiqa olmayapmiz. Harakat qilyapmiz, chiqa olmayapmiz. Chunki muammolarni tuzatishning yo'lidan, eshigidan biz kirganimiz yo'q. Yo'lidan yurganimiz yo'q. Sahobalar, salaf solihlar, tobiinlar bular mustahab deb bilishardi farzandlarini o'rtasida adolat qilishlikni, hattoki farzandlarini o'pishlikni. Umar ibn Abdul Aziz rahimahulloh bir kun farzandlarini o'zlari yaxshi ko'rgan farzandlarini bag'rilariga bostdilar. Qarang, bag'rilariga bostdilar. Aytdilarki, "Ey falonchi, ey o'g'lim, men sizni yaxshi ko'raman. Lekin bu yaxshi ko'rishligim sabablik sizni aka-ukalaringizdan bir luqma bilan e'tibor beraylik. Bir luqma bilan ustun qilishlikni xohlamayman. Qodir bo'lmayman. Bir luqmada aka-ukalaringizdan sizni afzal ko'rishlikka men qodir emasman. Sizni yaxshi ko'raman." deb quchoqlab farzandlarini gapirgan. Ba'zan inson bu qalbiy his tuyg'u bu. Qalbdan o'tadigan narsa ba'zi farzandini yaxshi ko'radi. Kichkinasini yaxshi ko'rishligi mumkin. Shirin bo'lganligi uchun ko'proq quchoqlaydi, ko'proq o'padi. Lekin bu yaxshi ko'rishligi adolatsizlikka olib bormasligi kerak. Aka-ukalariga nisbatan, opa-singillariga nisbatan adolatsizlik qilishlikka olib bormasdik. Qarang, Umar ibn Abdul Azizning gaplarini. Bizga ham vojib bo'ladiki, farzandlarimizni oralarida mana shunday qilmoqligimiz. Alloh subhanahu va taolo oiladagi muammolarni, jamiyatdagi muammolarni ko'tarishlikka barchalarimizni muvaffaq qilsin. Farzandlarimizning o'rtasida adolat qilishlikka, ularni teng ko'rishlikka Alloh taolo barchamizni muvaffaq qilsin. Wallohu ala va alam. Subhanakallohumma va bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.